Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum jigarlar, barchangizga omad tilayman. Albatta hozir bitta davlat ta'lim o'yiniga qatnashingizlar. Bugun kechki payt 21:00 da xudo xohlagan bo'lsa finalimizni aniqlaganmiz. Albatta biletimiz narxi 500 rubldan, hozirning o'zida 96 dana biletimiz sotilib qolibdi. Obsh bilet o'yinimizda ya'ni 499 dana qanday biletlar, albatta glavni prizi 100 ming rubl. Kim o'tib olsa promoy efirda xudo xohlasa kartangizga tanlab beramiz. 100 ming rubldan boshqa 20 ming rubllik bor. O 8 mingdan, 7 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan pul konvertlari albatta opsiyaga kirsangizlar barcha ma'lumotni olasizlar. Kartaga xurshid deb chiqadi. Taylab saqlanib chiqib, faz WhatsApp'dan jo'natingizlar. 1-2 minutning ichida biletlaringizni qabul qilasizlar. Albatta o'yinimizda 96 dana biletimiz qolgan. Hamma to'ra burt bor, mehmon sharoy aloq. Bitta iltimosim, ya'ni like deb bosishni unutmangizlar. Albatta efirimiz, ya'ni bizning videomiz keng tarqalishi uchun hamma to'ra burt bor, mehmon 90 dona bilet tashmondagi hamin shaf